Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana xudo xolosa Tojikistonga chiqib ketadigan stanogimiz ham tayyor bo'ldi. Stanogimiz bukilgan detallari tagida qolyapti. Va o'zlariga kerakli xomashyolar Ratan mahsulotlaridan keraklisini olib ketishyapti. Ez bulaş gerek. Aşağı kökten tepeye gidip okuması bu oldu. Dağılabiliyor musun? Sıkkanlı sonlar kokanın tepesi gibi gülünür adı. Ben ekeler de stana bakıyor dağılasa. Uşa ünter yarım milyon sonundaki stana uyumuzdan. Yetişece de nasıl gazı var. Bükülgen detallar tekede kaldı. Hüllas ve de razmir atbetkeleri hemen kursatılgen. Bunu video montaj qilishga harakat qilaman. Turga 2 profilni sotganmiz. Lola stullarni chiqaradigan sotganmiz. 32 kreslo chiqaradigan sotganmiz. 1.5 ga 1.5 deski chiqaradigan sotganmiz. U yoqda 46 ni sotganmiz, bu yoqda 41 ni sotganmiz va 2 ga 2 profilni sotganmiz. Jami 7 joydan sotgasi bor. Oboratlar ko'rsatilgan bu yerda. Bir qator sinab ko'rilgan stanok, xullas sinab obrazini tayyorlab qo'ygan bo'lamiz. Xullas shu holatda egalariga jo'natiladi. Xo'sh, video mobaynida men imkon qadar harakat qilaman to'qish jarayonlarini montajga va karkas bukilgan jarayonlarini harakatini qilaman. Xudo xolosa sizlarga ko'rsatib beramiz ularni ham. Bizga kelgan akalar, mabodo bizga kelgan o'rganuvchilar aytmoqchi bo'lganim, kelib bu yerda o'sha karkas tayyorlash jarayonlarini, mana svorka qilish jarayonlarini, to'quv jarayonlarini o'rganishlari mumkin. Betga kelsalang, masalan, bir haftadan 15 kungacha bo'lgan oralig'da kelib turib, o'zlanga yetarli darajada ma'lumot olishing mumkin. Faqatgina stanok olayotgan odamlarga shu ish jarayonlarini o'rgatamiz. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Bo'yda tumani, Kamar qishlog'i, Mo'ljal orientirimiz 3-chi maktab ichida. Xullas, stanoklar bir-biridan chiroyli bo'lib bitayapti. Hozir yuklangandan keyin yana syomkani davom ettiramiz. Mana xudo xolosa stanogimizni ham unnashtirib oldik. Stanogimiz betlar laklangan. Juda ham chiroyli. Xudo xolosa yorug'lik ozgina yetmayapti shekilli menimcha. Xudo xolosa ratanlarni kamketiga yuklanyapti, mashinaga sig'may qolganlari. Qadrli do'stlar, bemalol bizga murojaat qilishlaring mumkin. Bilan bog'lanib o'zlarga kerakli bo'lgan stanoklardan zakaz berishlaringiz mumkin. Bu yerda bitta bitgan stanogimiz turibdi, bu Qashqadaryo Chiroqchi tumaniga adashmasam. Xo'sh. Bunisi ham Qashqadaryoga, lekin aniq manzilini bilmayman, sababi bu egalari o'zlarining praktikasi bor. Oddiy stol chiqarishga mo'ljallanyapti bu. Bog'lasa. Bu ham ozgina ishlari bor, lekin bitay deb qoldi. Bu yerda bitta bitayotgan stanogimiz, xudo xolosa. Namanganga. Bu yerda yana bitta Namanganga bor. Namanganda aniq manzilni bilmayman lekin. Usta aka, sizning manzilingiz qayda edi? Siz? Qaytida? 3 mi de? Yo, 4 ta. Namangan. 4 ta. Ali akaniki. Dilmurod aka, agar esingiz bo'lsa. Ali bir kelodi, xudosi o'tib qolib ketib qoldi. Tanimadim. Tanimadingizmi? Siz borlaringiz yo'qmi? Xullas, o'sha bittasi 4 ta qolib, bittasi boshqa joyga ekan. Qadrli do'stlar, bemalol telefon qilib, biz bilan bog'lanib, kelishlaringiz mumkin. Videolarni qo'ldan kelgancha hali montajini kerakli darajada joylarga qo'yib, ko'rsatib beramiz yana ham. E'tiboringiz uchun rahmat sizlarga. Sizlar bilan Dilmurod Falon bo'ldi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bilan qo'llab-quvvatlashingizni umid etamiz.